Namchi izladi, men 1 soat ichida qancha rol o'ynab tashirdim. Men qo'yman, men aytib bilan gaplashib o'tiribman. Mahalladagi meni obodonlashtirish to'g'risida gapiryapti. Yo'q, qabul bo'ldi, nimalar? Faqat ochiqcha gapiring. Yo'q, buni aytmayman. Nega? Aytmayman. Kim xafa bo'lib qoladi? Aytsangiz kim xafa bo'lib qoladi? Yo'q, buni aytmayman. Aytsangiz kim xafa bo'lib qoladi? Aytmayman, uzr. Bo'g'ichadagi qarang. Ko'tarilsin. Adashmasam shu bizlar birinchi intervyumiz o'sha Salom Rash filmini suratga olish vaqtlariga to'g'ri kelgan edi. O'sha vaqtda ham misol uchun ozroq gapirib o'tgandingiz, o'sha haqida bir tugalroq bir xulosa bersangiz. Salom Rash filmi o'zi antiqa aktyorlar o'ynagan, o'zi Sevara Soliyeva o'zim do'koni. Juda ham bir yaxshi qiz, juda ham yaxshi qiz. O'zim turmush o'rtog'im rolida Said Muxtor aka. Haqiqatan ular umuman to'xtatib bo'lmaydi. Men ulardan juda ko'p narsa o'rgandim. Juda ham bir hazilkash, ichlari to'la ijod, ichlari to'la san'at. Umuman Dilshoh Media tomonidan suratga olingan bu media haqiqatan juda ham professional ijodkor yigitlar. Umuman operator, umuman mana bu kamera, kamerada suratga olayotgan yigitlar. Men o'zi birinchi marta o'sha o'zi umuman mana shu kino olamiga o'zim yaqindan kirib keldim. Doimo savol beraman. Mana bu rejissyor kim edi? O'zi eng yaxshi rejissyor kim? Aniq mana aktyor kim, mana anaqa rejissyor kim deb ulardan so'rayman, chunki endi kirib kelyapman deydi. Sababi teatralida o'qimaganman, hech qayerda o'qimaganman, dars olmaganman. O'shanga o'qimaganmisiz? Voy, to'g'ri, shuni tanimaysizmi? deydi. Voy, tanimayman men, kim edi? Voy, uyat, buni hamma biladi. Voy, men bilmayman desam, hamma endi menga tanishurib. Sayt aka bilan yaqindan tanishdim. Sevara bilan yaqin edim, yanada yaqinroqdan. Azrametov. Umuman ijodkorlar vashshi zo'r bola ekan, aziz ekan, vashshi yaqindan zo'r tanishib oldik umuman. Mashhura, juda ham yaxshi aktrisa. Umuman aytgandek, mana shu Dilshoh Mediani svetlarni qo'yishib, biz bittagina mana shunchagina rolni o'ynaymiz-da, qarang. Kamgina rolni o'ynab, bittada o'shani zo'r qilib olishyapti-da, lekin bir soat, 1.5 soat svet qo'yish bilan o'g'irlar. Yuraklarim siqilib ketdi. Voy, nima ekan desam, keyin bunda anaqa kichkinagina ekrani bo'lar ekan. Albatta. Men o'ynamayotgan paytimda boshqa aktyorlarni olishayotgan paytda men tomosha qildim. Rosa chiroyli fon bo'lib turibdi-ya. Shunaqa chiroyli kameraga olishyapti. Voy, вообще anaqa ekan. Ranglarni qalaysiz, Shahloxon ko'rdingizmi? Bekordan bekorga emas. Bu svetlar, buni haqiqiy kino. Sizga oddiy telefonmidi yoki oddiy kameramidi? Ha, ertaga odamlar kinoni ko'rayotganda deb u zo'r kino chiqdi. Haqiqiy mana bizda ham olishsa bo'lar ekan shunaqa kino deb havas qilsin degan anaqa fikr, shunaqa fikr uyg'onsin degan maqsadda mana shunaqa bekordan bekor svetchilarimiz, chiroqchi yigitlarimiz, kamerachi yigitlarimiz shunchalik vaqt ketkazmaydi. Aka, ha, dedimda fikrim o'zgardi. Namuncha cho'ziladi bular, namuncha izladi. Men 1 soat ichida qancha rol o'ynab tashirdim. Anaqa shunaqa anaqa fikr dedim. Lekin aksincha fikrim o'zgardi. Men aytmoqchi bo'lganim kino olamiga kirganingizdagi sekin-sekin yo'l yo'riqlarini o'rganar ekansiz. O'sha yerda nimaga shuncha vaqt ketadi? Nimaga 2 kun, 3 kun dedi. Qarang, mana shu o'zi to'g'risini aytsam, mana shu Salom Rash kinosida adashmasam, men bugun singlim filmi olindi-ku.
Lekin undan oldin Salom Rashk o'yladim, lekin birinchi bo'lib singlim kinosi premyerasi bo'ldi-da. Ha, lekin Salom Rashk hali bo'lmadi premyera. Lekin Salom Rashkda birinchi premyeram bo'lishi kerak edi, u birinchi olindi kinofilm. Salom Rashkda ham yaxshi deyarli bosh rol dedim-da. Bir ancha vaqt ketdi uni. 3-4 kun vaqt ketdi-da, yo 3-4 kun emas. Ko'p vaqt ketdi. Juda ko'p vaqt ketdi. Ha, juda ko'p vaqt ketdi-da. Bir oylarga qadar vaqt ketdi. Vaqt ketdi-da. Bir o'zi bir 5-6 ta epizodni juda cho'zilib olish. Juda ham vaqt ketdi, shu aynan shu svetlari, chiroqlari, o'sha. Keyin boshqa filmda o'ynadim-da, bir 3 soat, 4 soat vaqt topishdi. Nega deyman-da endi? Tushunarli. Yo, endi bu qanaqadir bu professionallikka ham borib taqaladi-da bunga. Balkim shular. Endi bilmayman, hamma har xil ijod qiladi-da. Endi bunda boy ezilyotdim-da. Cho'zilik boy, nimaga bunaqa cho'zilasizlar? Nimaga bunaqa tez olib tashlamaysizlar? Nimaga bunaqa desizlar deb pulaga o'zimni anaqa pretenziyalarim, o'zimni anaqalarim, fikrlarim bildiryotdim. Keyin bu yerda 3 soat, 4 soat, 2 kun davo bo'lsa, voy o'lay. 2 kunda ham kino olasizlar. Deb desa, ular olamiz deyishadi. Mayli, hamma har xil yo'nalishda o'zini ijodini qiladi. Balkim shuni qoladiganlar ham bor, lekin har kim ham omadini bersin. Har kim ham o'zini yo'nalishida ijod qilsin. Har kim ham o'sha nima deydi, maqsadi o'sha insonlarga yaxshi narsani yetkazib berish, o'sha yaxshi mahsulotni, yaxshi mahsulot yetishtirib chiqarib berish. Otingiz bilan mahallani obodlikka xizmat ko'rsatuvdik. Obodlik deyapsiz-da? Obod qilyapsiz, obod qilyapsiz. Sen ko'rmaysanmi? Man qo'yaman. Hozir aytib bo'lmagan gaplashib o'tiribman. Mahalladagi mana obodonlashtirish to'g'risida gapiryapti. Yo'q, qabulboy, nimalar deyapsiz? Ne, qabulboy. Ha, qabulboy. Qani, qani tushuning. Azgilik yani. Yani, rais bobo seni yani. Maqsad og'roq bo'ling, iltimos sizdan. Xo'jayinim mashina qilib. Qabulboy, azgilik yani. Ha, amma keyin gaplashamiz. Ha, nima? Qo'shada o'rganing. Qashqa o'rganing. Hop, bitta qilib qo'yinglar. Hamma. Ye, taqqa yo'ldan dedingiz. Yo, menga qara. Ye. Ana men Stop. Yes. Film haqida qisqacha mana aktyorlar, aktyorlari qanday to'pladingiz hozir? Film haqida qarab oldingiz aktyorlari. Aktyorlarni birinchi navbatda professional aktyorlarni yig'dik. Bu juda o'zi professional aktyor kim? Qanaqa bo'lish kerak siz nazaringizda? Professional aktyor punktualli bo'lish kerak birinchi navbatda. Bunaqasi yo'q-ku, punktualli aktyor o'zi yo'q-ku. Bor, bizada bor. Endi gap ular bilan qanday munosabatda bo'lishdi? Gap rejissyorda deb o'ylayman. Endi yana bilmadim, men yosh rejissyorman. Lekin birinchi navbatda bizani show biznesimizda mana shu punktualnislik, endi mana shu vaqtida syomkaga kelish, o'sha suratga olish jarayonida rejissyorni eshitish, masalan, uchun yoshmi, yosh katta rejissyormi, katta tajribali rejissyormi, o'sha rejissyorni eshitib, chunki opshi kinoni sujetini rejissyor biladi. O'shani ishlash. Endi bu yoqda biz ko'p ham unga e'tibor bermadik, to'g'risi. Chunki menda hozir o'sha personajlarimni tashqi ko'rinishiga ham e'tibor beryapman. O'sha obrazlar ustida ishladik, u yoqda qancha vaqt mobaynida o'zi film mana suratga olish ishlari boshlanguniga qadar qancha vaqt film ustida ishlandi? Menimcha shu 4 oylarga yaqin bordi. 4 oylarga yaqin borib qoldi, chunki ssenariyni qayta-qayta ishladik. Yana fikrlar keldi, masalan 10 kishi, 15 kishi o'tirib, ssenariyni o'rtaga tashab, uni ustida ancha ishladik. И кейин бизада битта нарсани шу йўлга қўйдим, ўша персонаж образларини устида ишлаш. Қайси томонлама? Ташқи кўриниш томонлама. Уни ички дунё қараши, уни ўша филмдаги мақсадига қараб унга ташқи безак бердик. Мисол учун қош, мўйлов, хол, шунга ўхшаган нарсалар қўшдик. Худо холаса филм чиқса кўрасизлар ўзингизлар. Ўзини оқлайди-да, демак, бу эксперимент деса бўладими? Ўзини оқлайди. Endi bu yoqda stilistika tomonlama yangiliklar ancha qilyapmiz. Mana operatorimiz ham professional operator bilan ishlayapmiz.
operatorlik tomonlama ham, rejissura tomonlama ham, komediya yangi yo'nalish qilishga harakat qildim. 50% eksperiment desa bo'ladi. 50%. Avval ham komediya suratga olgansiz. Avvalgi komediya bilan buni o'rtasida qanaqa farq bor? Va o'zi umuman avvalgi filmlaringiz bilan bu film o'rtasida qanaqa farq bor? Qancha farq bor? Qancha farq bor? Osmon yercha farq bor. Nega? Men hamma filmimda to'g'risi o'rganaman. Misol uchun operatordan o'rganaman. Chunki har xil inson bilan ishlaysiz, har xil ijodkor bilan ishlaganingizdan keyin. Bemalol mashina o'tib ketadi, to'xtaladi. Har xil ijodkor bilan ishlaganingizdan keyin, har xil professional ustoz san'atkorlar bilan ishlaganingizdan keyin o'zingizga tajriba orttirib boraverasiz, O'shanga menimcha bu filmim, xudo xolasa bundan keyingi filmim ham bundan osmonigacha farq qilishi mumkin. Endi tajriba orttirib oldim. Boshqa filmlarimga qaraganda tajribam ortib boryapti. Endi fikrlar almashyapmiz. Mana Aziz akam. Bundan avval menimcha bundan avvalgi suratga olgan filmingiz juda ham jiddiy treyler janrida edi. Rejissyor misol uchun treyler janridan birdan komediyaga o'tib ketishi qanaqadir bir o'ziga bir noqulaylik tug'dirmaydimi? Endi kimga qanaqa bilmadim, lekin men ijodkorman. Men ijodkorman. Nima deydi? Menga ilhom kelsa komediya olaman. Bundan keyingisiga misol uchun men boshqa janrda film reja qilib qo'yganman. Al xudo xolasa uni keyin ko'rasizlar. Lekin u endi ijodkorni ijodiga qarab. Men bitta yo'nalish tanlab oladigan bilmadim bu narsani. Menimcha birinchi marta prodyuser bilan ishlayapsiz. Qanaqadir afzalliklari bor ekan prodyuser bilan ishlash qanaqa? Bor albatta. Qanaqa? Faqat ijodni o'ylaysiz, bo'ldi. Pul taraflama deb. U tomonlarni o'ylab faqat ijodni o'ylaysiz. Men shu tomonlarni mazza qilib ishlayapman. Yana qanaqadir boshqa prodyuserlardan takliflar bo'layaptimi? Bo'ldi. Endi mana shu birikta mana shu oxirgi filmni olgandan keyin birikta prodyuserlardan taklif bo'lgandan keyin nima deydi ana kenchertib-chertib ularni menga qo'yayotgan taklifiga qarab ishladim, talabiga qarab ishladim. Dilshoh Medianiki menga ancha ma'qul bo'ldi. Tushunarli. Oxirgi savolim Salom Rashk filmidagi eng punktuali va umuman shu tartibga rioya qilmaydigan aktyori kim, tartibga rioya qilib o'z vaqtida ishini bajaradigan aktyor aktrisa kim? Faqat ochiqcha gapiring. Yo'q, buni aytmayman. Nega? Aytmayman. Kim xafa bo'lib qoladi? Aytsangiz kim xafa bo'lib qoladi? Yo'q, buni aytmayman. Aytsangiz kim xafa bo'lib qoladi? Aytmayman, uzr. Yo'q. Ha, olamiz. Demak, hozir rejissyor shu oxirgi savolga javob bermadilar. Menimcha Azir Hamid xafa bo'lib qoladi, yoki Said Muxtor xafa bo'lib qoladi dedilar, yoki Sevara Soliyev ham xafa bo'lib qolishi mumkin. Omad tilaymiz nima bo'lganda. Salom Rashk. Ha, men. Motor. Rajli, telefon. Mana o'zingiz Sir bo'lmasa, aktyor va aktrisalarning general haqida to'xtalsak, bilamiz, ko'p prodyuserlar aynan shu savol kelganda nimagadir o'zini olib qochadi, mavhum javob berishadi. Filmda eng qimmat byudjetga suratga tushayotgan aktyor yoki aktrisa kim? Endi to'g'risi gonorar masalasini kelsak, oldindan bir narsa aytib qo'yishim mumkin. Bu yerda filmimizda hammasi yaxshi statusga ega, gonorari katta aktyorlar qatnashyapti. Masalan, mana Aziz Ramitov, Sevara Saliyeva, Saida Ramitova, Hamid Tashpolatov, mana million jamoasida tanilgan, hamma biladigan Shahla Zairova, Said Muxtorov,
mana milliy drama teatrining aktyorlari. Endi bu prodyuser bilan aktyorlar o'rtasidagi shartnoma. Bilasizki, bosh qahramonlar gonorar ko'p bo'ladi baribir. So'ng filmdan boshidan oxirigacha ijro qiladi. Epizodga qarab, bosh qahramonga qarab eng katta gonorar shu bosh roldagilar bo'ladi. Endi bu to'g'ri davlat tomonidan davlat kinolarida narx belgilangan, xususiylarda bu belgilanmagan. Ular sababi xususiy kino studiyalarga o'zining narxini aytadi. O'zaro prodyuser bilan o'zaro kelishib olib ishlanadi. Demak, hozir aniq bir miqdorni ayta olmaysiz general. Endi u nima deydim? U prodyuser bilan aktyorning orasidagi bir kichkina sir deysa bo'ladimi? Nimagadir ular xohlashmaydi shu narsani. To'g'risida. Endi shuning uchun bizlarga aytish nimasi berilmagandan keyin bizlar ham ayta olmaymiz uni. Tushunarli, tushunarli. Oxirgi savolimiz, Dilshoh Media kino kompaniyasi o'z oldiga qanaqa maqsadlarni qo'ygan? Kelgusidagi rejalar. Endi xudo xolasa maqsadlarimiz katta. Nasib qilsa shu xalqimizga bir yaxshi kinolarda ishlash, shu xalqimizda manzur bo'lgan kinolarimiz dunyo yuzini ko'rsa, dunyodagilar ham masalan kino orqali O'zbekistonni tanisa, mana turistlar oqimini ko'paytirishimiz kerak deyapmiz. Bu har bitta jihatimizga e'tibor beradi butun dunyo. Ular kinoda qanday, ishda qanaqa, boshqada qanaqa, sportda qanaqa. Shuning uchun biz nima deydi, shu xalqimiz shunaqa xalqki, imkoniyati juda ko'p xalq. Sharoitimiz ham xudoga shukr shunga yetishadi. Xalqimizning hamma ishlar jihatini aytyapman buni, faqat kinoda emas. Endi to'g'ri, kinoda sal oqsash davrlari bo'lib o'tgan zamonlarda. Endi lekin hozir уже 1 yildan ichida juda katta o'zgarish bo'lib ketdi. To'g'risini aytgan vaqtimda ancha-muncha kinolar уже mana yil oxiriga borib уже kinolarning statusi сразу ma'lum bo'ladi. Shuning uchun hamma prodyuser rejissyorlar harakat qilyapti. Hech kim sayas qarayotgani yo'q. Hamma shu kasbdoshlarimda mana shu ishlarni omad tilayman. Shu shashlikdan qaytmay, mana orqamizda prezidentimiz bor ekan, biz hech narsadan qaytmaymiz. Shu ishlab ber degan narsasini ishlab beramiz. Shu aytgan narsasidan ham xudo xolasa ziyod qilib chiqarish harakat qilamiz. Mana davlat filmlarini berish arafasida turibdi xudo xolasa. Ularda ham shu yaxshi filmlar yaratib, shu bilan yilning oldindagi burchimizni ado keltiramiz. Xudo xolasa, salomat bo'ling. Asaka sekin kevuring. Oblake. Yo, aquí corro. Anna bolu. Ahmad bhai. Alazam. Gerasmi? Ha. Nega meni uyimda? Yas kotidasin. Yuzga kirasmi? Ya san kul san auka. Men chiqam bo'lamchi. Yuzim bilan.